qaddingni baland tut ey aziz ayol, mag'rurlik bosh eksin sening qoshingda. Dunyo beshigin quchog'ingga ol, hayotning quvonchi bo'lsin boshingda. Qaddingni baland tut ey aziz ayol, mag'rurlik bosh eksin sening qoshingda. Dunyo beshigin quchog'ingga ol, hayotning quvonchi bo'lsin boshingda. Mehribon onamsan Munisa singlim ey ayol, umrim ma'nosi yoru suyugim ey ayol. Muqaddas aziz tilagim keragim ey ayol. Shu hayotingizda quvonchli damlaringiz ko'p bo'lsin. Endi ayol kishi o'ziga qarash uchun nima kerak? Vaqt kerak. O'zingiz har dam qarashingiz uchun vaqtingiz bo'lsin. Va albatta oldingizda sizlarni shunday go'zal, o'zingizga qaragan, chiroyli bo'lib yurganingizdan qadrlaydigan insonlar ham doimo ko'p bo'lsin. Bayramingiz bilan tabriklayman. Ayolsan birgina shu nomning o'zi. Ming Gazetasiga keldik. O'zbek qizlarimiz birla jaholat o'lar, jahon g'ami. Yoshli bo'linglar. O'zbekistonda obro'sini bilan ko'tarib yuringlar. Mana hozir biz Chejudodagi Hema gazetasilarida faoliyat yuritadigan yana boshqa o'zbek qizlarimizdan halidan xabar olib, bayram bilan tabriklagani kelyapmiz. Migratsiya agentligini Koreya vakolatxonasidan sovg'a keldi.